davriy sistema va davriy qonun 26 test tartib raqami 45 bo'lgan elementda nechta s va d elektron bo'ladi tartib raqami 45 bo'lgan elementni qidiramiz davriy sistemaga qaraydigan bo'lsak demak bu element rode bo'ladi demak 45 element va rode 5 davrni 5 davrni 1 2 3 4 5 6 7-chi, demak d elementi hisoblanadi demak mana shundan kelib chiqib demak rodini elektron konfiguratsiyasini yozamiz demak rodi qirq element 1 s 2 2 s 2 2 p 6 3 s 2 3 p 6 4 s 2 demak 3 d 10 4 p 6 5 s 2 demak 4 d 7 bo'lish kerak edi chunki 5 davrni 7 d elementiga to'g'ri kelish kerak роде mana bu yerga qaraydigan bo'lsak 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi element lekin rojida elektron sakrash bor shu sababli bu yerdagi S sdagi bitta elektron D ga ko'chib o'tgan va bu yerda shunaqa vaziyat bo'lgan 5 s 1 4 d 8 elektron konfiguratsiya bilan tugagan elektron sakrash bor bo'lgan elementlarni demak eslatib o'taman xromda elektron sakrash bor xromda elektron sakrash bor demak xromda de bor malibdanda bor malibdanda bor misda bor kumushda bor oltinda bor demak palladiyda bor platinada bor elektron sakrash demak sanab chiqadigan bo'lsak bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. yana bir nechta elementlarda bor edi bulardan tashqari ham yana da edi de, adashmasam va yana boshqa bir nechta elementlar hammasi bo'lib o'n bittaga yaqin elementda elektron sakrash boredi mana bu yerda to'rtinchi elementlarda yarim to'lish holatiga intilganligi sababli sdan bitta elektron ko'chib o'tardi va beshta dda beshta elektron bilan yarim to'lish holati kuzatiladi mana bu yerdagi to'qqizinchi elementlarda esa umumiy to'lish holati ya'ni to'la to'lish holati bo'lishi uchun bitta elektron sdan d ga sakrab o'tadi misda dda o'nta elektron bor bularda ham to'qqizinchi d element bo'lishiga qaramasdan d qavatchasida demak o'nta elektronlar bor palladiy demak platina rodilarda esa elektron sakrab o'tishini demak hodisasini tushuntirish qiyin yarim to'lish ham emas bularda de, demak to'la to'lish holati ham emas o'shan uchun bularni elektron sakrash holatini tushuntirish qiyin yaxshisi elektron sakrash bor bo'lgan elementlarni yodlab qolish kerak demak shu bilan demak eslab qolsa bo'ladi testlarni to'g'ri yechsa bo'ladi yodlab qolish bilan ho'p endi s va d elektronlar sonini so'rayapti s elektron demak ikkita to'rtta oltita sakkizta to'qqizta demak to'qqizta s elektron va d elektronlar sonini so'rayapti demak o'nta va sakkizta o'n sakkizta d elektron bu s javobga to'g'ri keladi